Muhtabar Yusupova, 59 yoshda. Uzoq yillar davomida oilaviy dehqonchilik bilan shug'ullangan qahramonimiz bundan 10 yil oldin obodonlashtirish xizmatiga ishga kirgan. 10 yildan buyon shahrimiz ozodaligiga hissa qo'shib kelayotgan muhtabar 5 nafar farzandning onasi. Turmush o'rtog'idan ajralgan, hayotning sinovlarida toblangan qahramonimiz farzandlarini faqat halol rizq bilan boqqan. Maktabni bitirib, turmushga chiqqanman. Men dehqon oilasiga kelin bo'lganman. Bizni qaynona, qaynatam ular dehqonchilik qilishgan. Men 15 yil dehqonchilik qilganman turmush o'rtog'im bilan. Har xil ekinlik ekardik, qovun, tarvuz desmi, qulpinaylar, hamma narsa ekardik. 5ta farzandim bo'lib, 15 yil qaynona, qaynatamdagi alohida bo'lib chiqqanimizdan keyin yana 15 yil xo'jayinim bilan dehqonchilik qilib, farzandlarimizni o'qitib, tarbiyalab, halol luqma yedirib boqqanmiz. Keyin farzandlarim sal katta bo'lib, kollejlarga o'qishga kirgandan keyin farzandlarim dehqonchilikni ular katta kollejni bitirishgandan keyin ular ishga kirishgandan keyin biz dehqonchilikni yashirib, keyin xo'jayinim ham obodonlashtirish ishlardilar, rahmatli xo'jayinim. Keyin men ham obodonlashtirishga ishga kirganman. Mana shu paytgacha obodonlashtirishda ishlayman. Xo'jayinim bundan 7 yil avval vafot etganlar. 3ta o'g'lim, 2ta qizim bor. Xudoga shukr, o'g'illarim juda ham aqlli, mehribon. 3ta farz o'g'lim bor, 2ta qizim. Ularni turmushga berganman. Ularning ham oilasi juda chiroyli oila. Nima desam, 3ta kelinim, 20ta navaram bor. Hammasi qiz navaralar. Juda eng baxtli onamanman dunyoda. Turmush o'rtog'imdan keyin biz ham nima desam ekan, turmush o'rtog'imdan keyin albatta men ayolli, onali nima deydi anaqasini o'zimga kuch-quvvat yig'ib o'g'illarim bilan birgalikda imorat soldik. O'g'il uylantirdim. 5 yil oldim. Xudoga ming shukr mana. Hozir 2ta o'g'lim bo'la yashashadi. Men eng kenja o'g'lim bilan yashayman. Masamki sizga eng baxtli onaman dunyoda. Bolaligim men oddiy oilada tug'ilganman. Mani onam xuddi o'zimizga o'xshab obodonlashtirishda ishlaganlar, onam rahmatli. Otam zavodda ishlaganlar. Otam ham biz 6ta farzand bo'lganmiz. Bizni ham ota-onamiz shunaqa mehnat bilan katta qilishgan, o'qitishgan, chiroyli tarbiya berishgan bizga. To'g'risi uncha sharoit bo'lmagan, u paytda endi o'qishga qurbimiz yetmagan. Shu eng kichkina o'rtancha ukam faqat o'qigan, u ozgina o'qib, u militsiyalikda ishlagan u. Shu lekin hammamiz o'zimizni, nima deydi, men turmushga chiqqanman, ki 19 yoshda turmushga chiqqanman. Lekin juda ham yaxshi oilaga turmushga chiqqanman. Juda qaynona, qaynatam juda ham yaxshi insonlar bo'lgan. Qaynatam doktor bo'lganlar, qaynonam uy bekasi bo'lganlar. Ularning oilasi qizlar hammasi mediklar. Yigitlarimiz endi turmush o'rtog'im hammasi oddiy ishda ishlashgan. Ular texnikum bilan bitirishgan. Yo'q, ishlaganman. U ham bu obodonlashtirishda ishlaganman, faqat boshqa anaqada ishlaganman. Keyin turmush o'rtog'im vafot etganlardan keyin o'zimni ish joyim sal uzoqlik qilgani uchun shu obodonlashtirishda o'zimni qaynim ishlaydi. Shu xo'jayinlarim, xo'jayinimning o'rniga meni shu yerga taklif qilishdi. Keyin shu yerga meni shu xo'jayinimning o'rnilariga ishga olishdi. Shu ishda qiynalmay shu ana qilishimga eng avvalambor bizni nachalnigimiz qahramonga minnatdorchilik bildiraman. Juda ham yaxshi inson. Har bir insonni, nima desam, oilani, ayollarni ayasa tushunadi juda ham. Oilangizda masalan bir qiyinchilik, bir nima bo'lsa qo'llaridan kelgancha yordam beradilar juda ham. Anaqamiz ham, masterimiz ham, Umidjon, ular ham juda ham yaxshi inson. Shu u mana endi hozir shu paytgacha mana pensiyaga chiqqanman. Endi nima desam, bu aytishligi mumkin, pensiya chiqqan odam uyda o'tirsin. Yo'q, men nima desam, o'zim uchun farzandimga, eng kenja o'g'limga yordam berish uchun, misol uchun navaraliga nima desam, yordam berish uchun ozgina o'z hissamni qo'shib
Osha obodonlashishda ishlayman. Xo'jayinim ozgina betob bo'lganlar. Osha og'ir anaqada bo'lib operatsiyadan kelgan, operatsiyadan chiqmadilar. Osha 7 yil mana xudo xolsa 8 yil bo'ladi o'tganlariga. Ular juda ham yaxshi inson bo'lganlar xo'jayinimlar. Sizga qanaqadir shunaqa insonlar ham bor ekanki, ayolni, ayol kishini e'zozlaydigan, ayolni hurmat qiladigan erkaklar ham bor ekanda. Mani xo'jayinim hech qachon shu ular bilan 35 yil yashadim. Endi o'tganlarni hisobga olsa, agar hal biron marta bir qattiq urushib, bir qattiq so'z bilan haqorat qilmaganlar. Chunki bilalashi yonma-yon mehnat qildik, yonma-yon farzandlarni tarbiyaladik. Hech qachon oxiri o'sha o'limlardan oxirgi paytlarda juda ham menga qanaqadir yana ham mehribon bo'ldilar-da, shunda ham har anaqa 2 kunda kafega borardilar. Yur onasi, yur durardilar. Endi men ayolligimga bordimmi? Bir kimatda, yo'q, bormayman dedi. Yo'q, yur, yur dedilar. 2-3 anaqaliga borganmiz. Men ko'proq yaxshi kunlarni eslayman. Men o'tgan anaqami umrimmi, anaqa hech qachon afsuslanmayman. Chunki men hayotda eng baxtli ayolman. Chunki men o'zga tushgan xonadonda qaynana, qaynatam juda yaxshi inson bo'lishgan. Chunki men domda turganman, domdan uchastkaga tushganman. Endi uchastka bilan domni uyini farqi bor. O'sha uchastkani sharoitlar u paytda uylarda sigir, mol, xol bo'lardi. Non yopardik. Men havosim kelardi. Qaynanam menga o'sha non yopishlarni o'rgatganlar. Sigir sog'ishlarni o'rgatishgan. Xo'jayinim o'rgatganlar menga. Bilmasamki, sizga shunaqa yaxshi insonlar bo'lishgan. Shu endi yaxshi oilada kelin bo'lib, yaxshi oilada yashadim, nima qildim. Yaxshi turmush o'rtog'im bo'lgan. Endi mana hozirgi paytda farzandlarim mehribon, 3 o'g'lim bor, juda ham mehribon. O'shalar men ularga umr uzoq tilayman. Hammalari nima deyman, qo'shga bilan qo'sha qarsin. 3 kelinim bor, ular ham juda ham mehribon kelinlar. Hech qachon menga gap qaytarmaydi. Kelinlar har doim labbay ochib, xo'p bo'ladi oyijon deyishadi. Esimda qolgani biz shu shirin damlarimiz, chiroyli to'ylar qilganimiz xo'jayinim bilan. Hech qachon aytaman, hech qachon menga qattiq gapirmaganlar. 4 ta 2 ta qizni uzatib, 2 ta o'g'li uylantirganmiz. Unda ham ja ular bunaqa desam, unaqa bo'lmagan-u, lekin o'sha paytda biz endi biz alohida chiqqanimizda 2 xona uyga chiqqanmiz. Unaqa hali bitmagan edi. Qaynatam bizga 2 xonani bitirib, alohida chiqargan, chunki yana uylanadigan o'g'illar bo'lgan. Ishonasizmi, menga aytsam ishonmaysiz, biz oshxonamiz bo'lmagandi. Oshxonani xo'jayinim ikkalamiz ko'targanmiz. Shunaqa loydan lombas qilganmizda, xo'jayinim urib loy anaqa beradi, men otib berardim loyida. Oshxonani biz xo'jayinim bilan ko'targanmiz. Mana hozirgacha shu oshxona bizdirgim kelmaydi. Bolalarim bizni boshqatdan qilamiz deydi, men yo'q deyman. Chunki uni o'zimni mehnatim senga. Chunki o'zim qo'llarim bilan shunga xo'jayinimga olib berib turganman loy, ular paxsa urib anaqa qilganmiz, shu anaqalarni. Chunki biz o'zimiz uchun harakat qilganmiz, farzandlarim uchun. Biroq kelib qilib bermaydi-yu. O'sha farzandlarim kichkinalikda xo'jayinim bir o'zlari ishlardilar. O'shalarni boriga shukr qilganmiz. O'sha yetadimi, yetmaydimi shukrona etib yashaganmiz. Vaqti kelganda bizda uyda non ham bo'lmagan kunlar bo'lgan. Agar aytib bersam sizga, men 4 ta farzandim bor, endi unda 5-sini hali nima qilmagan edim. Shunaqa narsa bo'lganki, o'zim ham haligacha esasam kulim qistaydi. Bitta buxankani, 2 ta buxankani nonni olib kelardim deb bolalarni yetkaza olmaganda o'rtadan bo'lib berardim. Mamni sen kechgacha yetkazsan, mamni kechqurun yetkazasan degan kunlarim bo'lgan. Lekin nima qilganmiz, mana Xudoga shukr, hozir endi u paytda hammada ham qiyinchilik bo'lgan, chunki bir xo'jayin bitta o'zlar ishlaganda. Keyin men o'sha 5-chi farzandimga homilador bo'lganman. O'sha xo'jayinimni top kelganlarga shukr qilib, ayol kishi har bir narsa sabr toqatli bo'lishga, chidamli bo'lishimiz kerak ekan. Allohdan so'rsak hamma narsa bo'lar ekan. Mana Xudoga shukr. Endi to'g'ri xo'jayinim farzandlarim rohatini ko'rmadilar. Lekin men matsam ki sizga endi bergma farzandlarim rohatini ko'rmadi, chunki xo'jayinim aytardilarki, Xudo xolisa onasi
Mən oğullarımda maşina verəməndirdilər. Üçdə oğlum gəxtə xalasa, üyləni bitirməsə, maşina verəmən. Kəlamızı bolla əyləndirəddirdilər. Ləkin, bu kullarını görmədilər. Ləkin, mənə xudagimə qatilə şükür, ikitə fərzəntim şəfəliyini bitirib, ikitə oğlum maşina aldı. Qaqqı desəm, o barışadı. Nəmə desəm, uşanı qaca kiçikini, ikitə oğlum. Su çıxar, ənqədə, ərtikədə işləşədi, 18 ildən, 16 il oldu mə, uşaqa işləşədi, ki, doğum bitəcəkdə. Ənkəyincəm, nəmə bu işləydi, mebelini də işləydi. Xudaya qəşkür, şu ənkəyincəm bilən, qatda oğlumda hazı maşinası var, ənd hazı ortanca oğlum əm uqvatdı, şəfirli ki, xuda xalası uyan maşina alədi. Şu, xüceynim, bittə armanım şu ki, xüceynim şu ənqəni qoramadılar. Kiyin xoceynimlə, kiyin işanasını mən ayol kişi keçəsi uylardım, qana qılıb imarat quramı. Çünki torxana uyum bitkənidir, yəni iki xana bitkənidir, yəni oğul yüləndirişim gəri, yəni imarat salışım gəri, qana qıb qılamam onu, qana qıb quramadırdım. Ləkin, şuna qana qılan, bu oğulların işləb gəlib pülünü berişərdi, uşaqlarını yığardik. Bətə deyəqənçilik qımasdik, Allahdan sorardım. Kəyən imarat qurdum, iki xanəli imarat qoyub, qatda oğlum yaqa qoçırıb çıxardım. Çıxargəmdən kəyən, kəncə kəlin oğlu uylandırdım. Mənə xuda qəşkür xasır, ikdə oğlum etəmə, ikdə oğlum alaxıda yaşaydı. Mən kəncə oğlum belə yaşayman. Şü, hamasıqə şükür ona etəmə, başqa nəmə deyəmə. Allah qəşkür. Etədi, dünyanın günü 15 günü qoranqa bəsə 15 günü yarıq deydi. Mənə bitti şu armanım, turmuş ortağım etkən niyyətlərə yetmədi, fərzəndlərinə nəməsini qormadı. İndi bu Allahın iradəsi. İndi mən bitti tiləqim, fərzəndlərinə umruza bəsən. Şunların rahatını qoruyum. Şu, mən xəmmə əyəlləgə etəmən ki, sabırlı bolşımız gəri. Sabır taqatlı bəsək, Allahdan sorasək. Həməsi yaxşı bəb gətədi. Yəni, o esinəsəm, həmələsən esinəşim məqəm, hocəyənim. Doğru etkəmdə, əliyə iki dəfə arzəntli bəgəm. Mən bitirərsə bəgəm, mən 85-86, 87-ci il arzəntli bəgəm mən. 3 il. Uşəndə, 3-cü arzəntim, o pəytə bizə də ənəqə bəməgəm. 3-cü arzəntim, homilədar bəgənimdə, ay künüm yaxın bəgəndə, Kiçikini oğlum indi bir yaş kötü olgənədi. Oğlum bir yaş kötü olgəndi. Üç gündən ki, yəni ikinci oğlu tıqqam mən. Uşanda xoceynim gələyəm, xursam bu gəllə. Uşanda xoceynim mənə uzun soğakı gəllə. Şu, yəni qəbul gənlərsəm. Kəgən xoceynim uçlardan bir ay aldı, yəni bir də uzun soğakı gəllə xoceynimlə. Mənə. Vəfat ötüşlərdən üç ay aldın, özləri uzun yazatdırıb, mən gə uzun soğakı gəllim. Şü, şələ, indi, mən nə mən izləm, mən misal üçün, xəm mənə ötkən günüm, yaxşı günüm bilə ötkən. Heç qaçan, yaman günüm ötməl. Mənə xoceynim ötkələ 7 il bugən bəsə, xəli gecə qayın buyurlarım, xoceynim mənələri xəmbəs, xəli gecə mənə xürmət qılışadı, əsqib nəmə bəsə yetişədi. Bardı kəldimiz, ənə üzülməgən, həməsi yaxşı mənə. Mən qatda kəldim mən, çünki ulə qaynanamda 4-da qız, 4-da oğul bəgən. Xoceynim, oğullan en qatdası mən turmuş ortağım bəgənlə. Şü, yəni hazır, yəni xursa yaxşı qullar, şü kəlilərim, farzantlı bəgəndə, xursançılıqım, qızlarım, həməlgi tinç, soğ salamat, bəxtli, Bundan orta yenə nəmək kəyirək bizə gə? Şü, qiyinçilik əlbəttə, xərbətdə xonadan da bələdi qiyinçilik. Qiyinçilik olmazsa ilacı yox. Şü, etmə mənə, mən bizə alaxıda çıxarəgən payətlərdə qiyinçilik bu gəmsə deyəm. İşələsin, biz dələgə borardik, qançadır kilometr yürüb borardik. Piyadədə borardik bizə. Piyadədə borub, qolumuzda ketman, çay, oqatlə alıb borub. Барып, үшетті, үші картошки екеміз мі, пиоз екеміз мі, сағыз екеміз мі, қар бітті, үші қоткен тек қанчылығымыз үшетті мехнатаны қылып, кейін үшетті бір бәді дам олардық, кеш құрын кейін ені қайтардық, пиоза қайтардық. Кейін үшінді
qaynatam rahmali aytganlar, bunaqada juda qiynalib ketasizlar deb sizga ishyaravo berishgan. O'sha anaqada borib kelib mehnat qilganmiz. Endi qiyinchilik ham oilada bo'ladi, iloji yo'q, qiyinchilik bo'lmas. Va shu dehqonchilik qilganimizdan keyin aytaman, o'g'illarim ishga kirgandan keyin biz dehqonchilikni yig'ishtirib qo'yib, farzandlarim ishga kirganda, chunki o'g'illarim qiynagim kelmagan, ham dehqonchilik, ham ish, uni qiynagim kelmagan farzandlarimni. Chunki o'g'illarim har kuni ishda bo'lishardi, charchab kelishardi. Keyin nima qilardik? Shu dehqonchilik yig'ishtirib, keyin xo'jayin vafot etganlaridan keyin men shu ishga kelganman. Men uyda o'tirganimda qaynim xo'jayinning ukalari kenayas qilib o'tirasizmi, yuring akamni o'rniga ishga kirasiz, men bizni nachani juda ham yaxshi inson deb meni olib kelganlar. Olib kelib shu yerda shu ishga joylashib, shu ishda men hozir ishlab yuribman. Hozir 8 yil bo'pti mana. 8 yildan beri shu naqada obodonlashtirishda ishlayapman. Albatta ishimiz oson emas, bunda tashqaridan ko'rgan odamga oson deb tuyuladi. Nima endi sipradi qo'yadi? Yo'q. Biz birinchidan sipramiz, ertalab kelamiz, ko'chalarni sipramiz. Endi ko'chaga chiqsangiz, hamma endi ayrim insonlar bor, shunaqa insonlar borki, vakalashga, qog'oz, shunaqa insonlar ham bor ekanki, men o'zim guvoh bo'lganman. Odamlar uydagi musorini olib kelib, pampers, mampersni olib kelib, shunda anaqa musor yashikka tashlab ketayotganini ham ko'rganman-da. Biz uni yana bo'shatishimiz kerak o'shani. Ular tashib ketgan narsani sipirib, tozalab, o'shani bizga bo'shatib qo'yardi. Bizda bitta yigit bor, o'sha bizdan keyin o'sha musorlarni olib ana qilardi. Keyin gazon degan narsani bilasizlar, ana o'sha yerda o't bosib ketsa, o'sha yerda biz o'tiymiz. O'shani chekkalarini qirib chiqamiz, o'tlarni tozalaymiz. Bizga ham oson emas. Keyin mana hozirgi ayni issiq kunlarda ham biz chiqamiz ko'chaga. Ishlaymiz, ana qilamiz. Keyin bizlar nachalik aytaman, juda ham yaxshi insonlar kelarlar oldimizga. Ana qilinglar, ehtiyot bo'linglar, salqinda aslida dam olib ishlanglar, kun issiq deyinglar. Endi masalan, ishimiz ham o'ziga yarasha qishlada desangiz, qorlarni ko'raymiz ko'chaga chiqib. Agar bilasiz, ko'chalarda shunaqa muz qalinliklari bo'lib qoladi. O'shalarni biz ketmonlarda anaqa uradigan o'zini anaqasi bor, asbobi bor, anaqa o'sha qurol, ish quroli bor. O'sha bilan biz muzlarni urib chiqamiz. Erkaklarimiz tuz sep chiqishadi, o'zini o'sha anaqalarga o'shalarni sipiramiz. Odamlarni shu qoqilmas, ayniqsa qarilar o'tganda sirg'anib ketmasin, ayollarsa, bolalarlar sirg'anmasin. Biz shu ayollar erkaklarimiz bilan birgalikda o'sha yo'llarni ochamiz. Ayni qishlarda, sovuq paytlarda, bay tushgan paytda umuman bizga tinim yo'q. Shamol bo'ladi, sipiramiz bu yerdan shamol, yana ketadi, yana sipiramiz. Shu shunaqa qilib ishimiz o'ziga yarasha anaqasi bor, mas'uliyat qiladigan nima og'ir joyi ham bor, yengil nimasi ham bor. Shunaqa insonlar borki, men mana kechagi issiq kunlarda ishladik. Shunaqa ayrim insonlar bor, lekin yaxshi odamlar ham bor. Men ko'proq yoshlarga ham anaqa qilaman-da, o'sha yoshlarga ham nima demoqchiman, ota-onalarga rahmat degim keladi. Men bir kun ishlayapman, kun issiq, bir yigit keldi oldimga. Xola, mashinani iching dedi. Muzdek anaqa suv olib keberdi. Xola, mashinani iching, duo qilib qo'ying, xola deb o'tib ketadi haligi bola. Aytaman, qattan bilib shuncha suv chanqab turgan, o'zim suvim tugagan edi. Ana qilishadi. Keyin ayrim nimalar bor, shu ana sovuqlarda ishlagan paytimda shunaqa kunlar bo'ldiki, odamlarchi bizga issiq choylar, gamburgerlar tashlab ketgan kunlar bo'lgan. Bo'lgan shunaqalar. O'sha ana balki o'sha gamburger shunaqa nima qiladiganlar bizga olib kelib, nechta odam bo'lsa, o'sha hamma bizga gamburger bilan bizga issiq choylar tashlab ketishgan. Ammo sovuq kunlarda qishladi. Ammo sovuq kunlarda bizga suvlar berib ketishadi, iching qoladi. Keyin mana biz ishlaydigan joyda bir ikkita anaqa nimalar bor, ishxonalar bor, ofislar bor. O'sha ofislarda ham bor anaqa xo'jayinlar yoki anaqalari aytishadi, bitta anaqa bor kafolatda xo'jayini har kuni bir qorovulga yetib qo'ygan ekanlar. Mash xolamga qarayi, darrov muzdek suv olib chiqib bering yoki choy suv olib chiqib bering, xola ichsinlar deydi. Olib chiqib berishadi, duo qilib ichamiz. Shu shunaqa yaxshi insonlar ham bor, bir xil payt shunaqa odamlar borki, changitma deydi.
changitma ne changitvassan deb shunaqa naqlar deganlar ham bor. Endi ular ham to'g'ri tushunamiz endi. Endi men misol uchun to'g'risini aytsam, men indamayman. Chunki yo'q, o'zim asabim buzgim kelmaydi. O'rislar bo'lsa, izvinite deyman, o'zbeklar bo'lsa, kechirasiz deymiz. Nima qilmayman. Endi bor bizda deyman, ayol bir xil ayollar jahli chiqib ketadi, suv sepib bergan deb ana qilishadi. Endi bu ko'cha-ku. Bir marta bir ayolimiz sipri bo'lganlarda bir anaqa ayol shunda anaqani tashladi deb ketdi bosirini. Keyin baqirib qoldi, "Sani ishing bu, sipri olasan" dedi. "Pul olasan-ku" dedi. Shunda hamza indamadik. Olamiz, lekin unaqa urushib yoki nima tashladi, nimaga anaqa qildi demayman. Mayli, o'zlariga insof bersin deymiz. Tozalaymiz, anaqa qilamiz. Mayli, vazifamiz ekan. Aytadi-yu, Alloh yer yuzini tozalaganini Alloh yaxshi ko'rar ekan. Buni anaqasi ham bor-da, mukofotda bor u dunyoda. Shu ishonch hech qachon bizga uyalmaymiz. O'zimizni kasbimizdan, o'zimizni ishimizdan hech qachon uyalmaymiz. Qishdami, sovuqdami, yog'ir yoqqanda ham chiqamiz. O'chagadi misol uchun. Bir yo'bani qilamiz, keyin xo'jayinimiz aytadi, bo'ldi, yog'irda o'lib ketasiz, kiringlar xonaga deydilar. Xullas, qaram, men hech qachon o'zimni kasbimdan uyalmayman. Bu qarang qanaqadir ham yo musor bo'lib yotsa-da, o'zimiz ko'chalarni tozalaymiz, keyin o'zimizcha qanaqadir bahri dilimiz ochiladi-da. Gazolarimiz topdi desa, ham yo chiroyli, keyin aslan fantalarni ochishganda yana ham o'zimiz bahri dilimiz ochilib ketadi. Shunaqa xursand bo'lib ketaman chiroyliligidan-da. Keyin abetdanga chiqsang yana ham yo anaqa bo'ladi. Mayli, endi o'zimiz ishimiz bo'lgani uchun tozalaymiz. Bir kunlik kimaxal. Ertalab tozalaymiz. Abetdan keyin kirib bir soat o'sha abetlarni chiqamiz. Keyin yana shu uzoq bilan 3:30 gacha ishqib yo'g'ini tozalab, o'sha o'sib ketgan o'tlarni yulib, tozalab, keyin ish vaqtimiz tugagandan keyin ketamiz. Endi bunaqalarga nima deyman? Ayasi men ko'rmayman, eshitamiz endi ayollar ham sabrsiz. Chet elga ketishyapti yoki farzandini tashab to'g'ri endi betliga matusiz mehnat qilgan keladi deymiz endi halol mehnat qilish kerak baribir sabr bilan qilsak hamma narsaga erishamiz. Ayniqsa men ayollarga shuni aytmoqchimanki sabrli bo'lishimiz kerak. Sabrli bo'lsak hamma narsa bo'ladi, yaxshi bo'ladi. Endi farzand sotadiganlar endi nima desam ekan endi shu ayollarga men hayron qolaman. O'zing 9 oy qoningda ko'tarib farzandingni ikki dunyo, ikki o'ta anaqasida qolib dunyoga keltirasan farzandingni. Qiynalib bitta farzandni dunyoga keltirish oson emas. Shu qiyinchilik bilan dunyoga keltirasan-u, lekin nima uchun unaqa qilishadi, sotib yuborishadi? Mayli, u ayollarga nima desamki? Ayol endi shu endi yengil hayotga o'rganishgandir, unaqa qilishgandir. Balki shularni ham oilasi, turmush o'rtog'i, balki xuddi men turmush o'rtog'imga o'xshab, ko'yniga qaraganda, balki shu oilasini tinch bo'lganda balki shunaqalar bo'lmasmidi deb o'ylayman, yana bilmadim lekin. Balki shu har bir qizi xonadonga kelin bo'lib borganiga har bir xonadonda qaynana, qaynota shu birovni bolasini o'zini farzandidek ko'rib, o'zini farzandidek qilib, bolam bo'tam qilib, ko'yniga qarsa balki shunaqa turmush buzilishlar bo'lmas balki. O'sha yoshlar ham chunki hamma narsa ajrimdan kelib chiqyapti-da. Ajrashgandan keyin qizlar nima qilish kerak? Alamdan ham balki yurib ketar, balki ko'p qizlarimiz homilador bo'lib qolgan ekan, farzandini sotib yuboribdi. Bu endi bu yaxshi emas endi, bilmasam men ularga mana nima deishga hayronman. Lekin ular onalik anaqasiga munosib emas deyman. Lekin bu dunyoda yurishi mumkin. Sotadimi, boshqa qiladi yurib, u dunyoda Allohning oldidan nima javob beradi? U dunyoni o'ylashimiz kerak. Bu dunyo o'tkinchi dunyo. Keyinchalik afsuslanishlar kerak emas. Hozir yosh kuch-quvvati bor. Keling, yoshi nariga bor, 60, 70 ga kirgandan keyin qilgan ishidan afsuslanadi. Shuning uchun ayollarga ko'proq aytamanki, ayollar sabrli bo'ling. Mana cha anaqa kasb bo'lmasa, mana bizga o'xshab obodonlashib ishlasin. Oilasini boqsa bo'ladi. Endi to'g'ri mana aytdim sizga, mana ham sochi, mana ham bolalarim kichkinaligida biz ham qiynalganmiz. Farzandingiz katta bo'lib yoningizga kirganda hamma narsa unutilib ketadi. O'sha qiynalganlar hammasi unutilib, esingizdan chiqib ketadi. Endi afsuslanayotganim endi to'g'ri o'qimaganim. O'qishga kirib, u paytda endi to'g'risi
o'qishga kira olmaganman to'g'risi. Shu yilda balki aytishim mumkin, o'qishga kirmaganimda, o'qishga kirganimda balki mana bir toza kiyimlarda bir anaqa bir stol egasimi yoki bir hamshirami yoki bir o'qituvchimi bo'larmidim deyman. Lekin to'g'risi esa men lekin aslanmayman. Chunki aytaman sizga turmush o'rtog'im mani tushgan xonadonda qaynana qaynatam yaxshi oilaga kelin bo'lgan uchunmi? Men hech qachon afsuslanmayman. Shukr qilaman. Keyin farzandlarim nima bo'lgan uchun hech qachon afsuslanmayman. Endi xulosa uchun men aytamanki, avvalambor yurtimiz tinch bo'lsin. Hammamiz sabrli bo'laylik. Yoshlarimiz ham sabrli bo'lsin. Men yigitlarga ham, mana shu qaynonalarga ham aytamanki, birovni bolasini o'zini farzandidek ko'rsa, balki ajrimlar kamayib, yetim bolalar kam bo'ladimi deymanda. O'shalarni ham boshini silab o'zini farzandidek ko'rib, balki nima qilsa, hammasi yaxshi bo'lib ketadi menimcha. Biz kattalar yoshlarni sabrlikka o'rgatishimiz kerak. Ana shunda hammasi yaxshi bo'lib ketadi. Mana misol uchun meni ham katta kelinim ishda ham, gapda ham hamma tomonlama borlar. Juda ham. Uni mana hozir Xudo xolasa 4-chi farzandlarini tug'anlar, ularda ham 4-ta qiz bo'ladi, 3-ta qizlari bor. 2-chi kelinim medik, 3-chi kelinim menejer. Men to'ydan keyin kelinimga ishlatganman, ishlang deganman. Ishlasinlar, o'zlarini kam ko'rsatdi, naqalarga nima qilgan. Mana hozir bekasi bo'lib o'tiribdilar. Men yo'q, ishlamaysan, uyda o'tiranda mehnatim qil, ishimni qil demaganman. Balki shunaqa qilsak, balki yoshlar hammasi nima desam, yoshlar qaynonani ham o'z onasidek ko'rib, o'g'il turmush o'rtog'ini balki yaxshi bo'lib ketib, hech qachon yetimlar bo'lmaydimi deymanda. Men kelinlar faqat mana bitta odatim bor, kelinlarni masalan oddiy kuni bo'lsa, shanba bo'lsa bittada jo'nataman. Uchalasini bir kunda jo'nataman. Shanba jo'nataman ertalab, yakshanba kuni kechqurun kelishadi. O'shanda o'zim yoqtirgan bitta taomni qilib yeyman. U ham o'g'illarim bilan birga yeyman. Ma'lum borsa, ular ham ota-onasi g'animat-ku. Ota-onasini ko'rsin. Mana bizda ota-onamiz yo'q-ku. Hamma ota-onani sog'inadi. Shu yoshda ham bor, men ham ota-onamni sog'inaman. O'shaning uchun ular ham borsin, ana qilmayman. Men hech qachon yana bilmadim endi keyinchalik kelinlarim ana qilsa, men hech qachon lekin kelinlarim bir joyga bormasman, hech qachon yo'q demayman. Borsin. Yosh ular borsin. Ana o'zim vaqti bilan yozlarda billalashib tog'larga chiqdik kelinlar bilan. Mana xudo parklarga boramiz, aylantiramiz. Ularning haqqi bor yashashga, bir joyga borishga. Ana shu men shu ish qilmaganki, balki yosh ikki o'g'lim bilan kelinim bir-biriga mehrli bo'lib, o'shalar anaqada baxtli bo'lishadi. Endi biz urushib tursak, bamdaqa anaqib tursak, anaqada o'g'il ham xotinga teskari bo'lsa, ajrim ko'payib ketadi. Endi men kelinlarga ham aytaman, qaynonani ham o'z onasidek ko'rishni xohlayman. Qaynona men to'g'ri haq bo'lalam, nohaq bo'ladim. Sizniki ma'qul desa, o'shanda hayot o'tib ketadi. Men o'sha qaynonam bilan 30 qaynonamdan 8 yil yashadim. 8 yil yashagan bo'lsam, biror marta qaynonamning gapini rad etmaganman. Xo'p bo'ladi, xo'p bo'ladi bilan ana qilib kelganman. Balki shuna qilsa, hammasi yaxshi bo'lib ketadi deyman. O'shaning uchun ajrimlar ham kam bo'ladi, qiyinchiliklar ham bo'lmaydi. Shu yurtimiz tinch bo'lsin. Hech qachon hech kim kasal bo'lmasin. Avvalo yurtimizni Alloh o'zi asrasin, har xil balolardan, suv balosidan o'zi asrasin. Mana chet ellarda ko'ryapmiz qanaqa bo'yapti. Yoshlarimiz hammasi baxtli bo'lishini xohlayman. Bu shu gapim.